Good morning. Good morning. Good afternoon. Oh, one. Hello, how are you? Hello, how are you? Ah. Eh, dada. Bizning bo'ri boyvachcha xorijiy til bilgisi kelmoqchi. Bilaman, bu bola yana nimalar qilmoqchi. O'sha bizning zamonda ta'limni ta'minlamagan. Til bilganda dushman deb bilgan. Bolam, yana nimalar qilmoqchisan? Bu tilni o'rganib, qayerga ketmoqchisan? Dada, bobo, men til o'rganmoqchiman. Nasib bo'lsa, chet davlatiga ketmoqchiman. Aytishadi-ku, ish bilganga bir tanga, til bilganga ming tanga. Otangga o'rgatma, tirrancha. O'g'lim, senga buni kim o'rgatdi? Kichkina kallangni aynitdi. Otang qilgan ishni qil. Kam bo'lmaysan, ko'karasan. Bobo, dada, menga buni mahallamiz yoshlar yetakchisi o'rgatdi. Ibrat ilovasi orqali xorijiy til o'rganaman. Hali ko'rasiz, katta odam bo'laman.